Короче, akalar, mana shu Sparkgacha bitta like bosib qo'yinglar, akalar. Давай, давай, tez bosinglar, bosinglar, bosinglar. Zo'r narsa aytaman, akalar. Mana endi bosdinglar. Xo'p, bu Eva ko'rdik akalarni Sparkida. Qaranglar. Наворот ni yomonni qilib qo'yishganda. Salonlari ham наворот da. Братан, Underground ko'p o'ynaganmilar, bilmayman. Oho, kolonkalarni qarasanglarchi. Bu Spark yonida mana bu Spark ham turibdi-da. Bu g'irt jaydari mehnatkash Spark, akalar. Короче, bitta Al Kaponchi братан ni mashinasida. Mana tomlariga ham narsalar o'tiradilar, salonlari ham oddiy. Mana orqasidan ko'rasan, mana. Tunka pont qilib anaqa nomer yozib qo'yganlar. Shu братан bizaga mana shu ishxonamizda полностью Al Kaponlarni qilib berganlar. Lekin biz Al Kapon qildirmaganmiz-da, tunka pont qildirganmiz. Nimaga bilasanmi? Ana qaranglar, ko'kni ko'rasan. Mana to'q ko'k qilganmiz, tepa ramkasini o'rtasi och ko'k. И mana buni ham ko'rasan, ходовой orqasida turibdi. Bu ham tunka ponda. Tunka pont nimasi zo'r ekan bilasanmi? Al Kapondan arzon tushadi. И Al Kapondan tez bitadi. Endi qaranglar, akalar, bu Al Kaponchi akamizni bizni qidirib topishichi o'zi ham bo'lmaganda, через topib arzonni qidirib topganmiz. Lekin akalar, OLX ga kirsanglar yoki internetdan Al Kaponchilar nomerini olsanglar, вообще qimmat etib tashladi. Muhammad Aziz, nimaga aka, tinchmisiz? Aka, либо katta obyektni ham qilib beraverasizmi? Bemalol aka, hamma uchastka, do'konlar hammasini chiroyli qilib o'zimiz qilib beramiz. Gap yo'q. Bitta katta joy qildingiz, necha kvadrat edi joy? Shu 500 000 kvadrat, hamma объем larni ham, narxlarni ham kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Gap yo'q, akalar, братан insof bilan aytadilar narxlarni. Bizachi, misol uchun, mana shu tunka pontni qildirayotganimizda ham beshta joydan so'rab surishtirganmiz, вообще arzon chiqqan. Nimaga bunaqa arzon desa, братан insof bilan aytiladi aka. Qani, такой jinnilardan ko'rsating. Eng oxirgi dizaynlarda chiroyli qilib beramiz bemalol. Man qani, mana uni bitta ko'rsating. Mana aka. Bitta ham yonida. Tillarang. Va va va, mana bu anumi такой garajga qilib qo'ysa. Mana, xudo xohlasa. Va lekin gap yo'q, akalar, mana shunaqa narsalar qidirib yurasiz-yu, bilasizlarmi? O, mana bu ham вот такой дерзкий chiqibdi. Maktab, bog'cha, hamma joyga qilsa bo'ladi butun. Ano high tech variantlar ham qilib beraverasiz, xohlasangiz ano Hammasidan klassika bor, variant aka. ham qilib beraverasiz. Gap yo'q, брат ni nomerlarini qoldiraman, akalar. O'z oyiga zo'r скидка larni qilib beramiz, bemalol aloqaga chiqinglar, xudo Aytgancha, manga aytyaptilar, aka, ro'za Ramazon oyiga вообще shokolad narx qilib qo'ydim deyaptilar, foydalanib olsanglar bo'ladi. Короче, qurilish qilyapsizlar, uchastka quryapsizlar, ishxonalar quryapsizlar, sizlarga kerak bo'ladi. Mana shu bolani nomerini qoldiraman. Короче, avtotuningdan chiqsa, чётко qilib bering faqat, kelishtirib uyaltirib qo'ymang lekin. Gap yo'q, gap yo'q da, akalar, telefon qurasizlar.